Joy bor ekan, gay. Gay, meni hujjatlarim joyida. Hozir tushunasizlar, meni ushlab jarima maydoniga tiqadi. Bu yoqqa yana piyoda ketasizlar, pul cho'zinglar. Pulni cho'zinglar. Tez, tez, gay ko'rib qoladi. Tez bo'l. Mana. Tez bo'l. Yuring, ketdik. Ana gayga boraylik tezroq. Ey, qarang, Muxtor aka. Haliyam Guliston ko'chasiga debmiz. Agar Toshkentga deganimizda inamizni Chuqurxondan ko'rsatar ekan yaramas. Hammasi o'zingda-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Tuzukmisiz? Rahmat. Haliyam bor ekansiz. Agar siz bo'lmaganingizda o'lib qolardik. Tinchlikmi? Haligi bir odam bizni 2 kilometr naridan yugurtirib olib keldi. Bu tomondan kelayotgandik. Guliston ko'chasiga borishimiz kerak. Bir odam chiqdi-da, men olib borib qo'yaman dedi. Qo'lida rul. Rul. O'tiringlar dedi. O'tiringlar dedi. Biz aytdik, aka hazillashmang dedik. Qo'lida sovuq qurol boltasi bor. Chopaman o'tir dedi. Sizni ko'rib qochib ketdi. Qochib ketdi? Ha. Aqli sog' emas uni. U odamlar bir narsa qilib qo'ymasin. Tak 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 tak. Bo'yi pastgina. Ha. Boshida shapkasi bor. Ha. Qo'lda sovuq quroli bor. Ha. Lasetti mashinam dedimi? Ha, Lasetti. Qo'lda faqat rulni o'zi bor. Rulni o'zi bor. Taqirib ketdi. O'sha tomonga qarab ketdi. Voy, men uni bir oydan beri qidirib yuribman-ku. Siz ko'rib qochib ketib qoldi. Qani ikkalangdan mototsikl ko'tar. O'tar. Nozir o'tar, orqasidan quvamiz. Komandir hazillashmang. O'zi charchab turibmiz. Men sizga hazillashayotganim, o'tir ikkalangdan deyapman. O'zi ancha joydan yugurib keldi. Tilimiz osilib turibdi. O'tirmaymiz. Nima? O'tirmaysan? O'tar dedim senga. Bo'l. Sen meni orqamga o'tir. Sen o'rga o'tir. O'tir tez. Tez o'tir. Qaysi tomonga ketdi dedinglar? Orqaga ketdi. Orqaga ketdimi? Rin rin rin. Ketgandan Ixtiyor aka, mototsiklni aravachasida ketgandan boyagi Lasetti'da ketganimiz yaxshi edi-ku. O'g'lingizga o'zimiz tomonda qiz qurib qolganmidi? Men qayt. Mana yaxshi ko'raman deb turyapsan. Yaxshi ko'rmay har balo bugun.